Mana 3 ta energetik yangi 18+. Har kuni 3 tadan energetik ichib video qo'yib boraman 100 kun davomida. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Bittasi o'ldi. Buni zarari bor. Bitta yomon zarari bor, ehtiyot bo'lish kerak. Buni zarari, asosiy eng katta zarari moment odam sigisini qistatadi, sigishga to'g'ri keladi. Shuning uchun tualetga yaqinroq joyda turibman. Hozir ichib bo'lib aq videoni to'xtatib yugurib borib siyib kelaman. Bismillahirrohmanirrohim. Ah, Xudoga shukr, ikkinchisi o'ldi. O'la o'zi ichib turaman, energetik ko'p ichaman, haddan tashqari ko'p ichaman, lekin sразу birdaniga 3 ta ichmas edimda, qorinni ona действительно ishirib yuborar ekan. Xudoga.